Assalomu alaykum aziz do'stlar, ishni boshladik. Yordam kerak bo'lsa 99li 791 32 32 YouTube bo'yicha nima masala bo'lsa telefon qilaveramiz. Yoki Telegramni adminlar bo'limidan Kamron degan bo'lga kelsa, umumiy ma'lumot berib o'tadi. Demak, boshladik. Qaraylar, ushbu kanalimizni AdSense qilishimiz kerak. Birinchi navbatda Google qidiruv bo'limiga AdSense deb yozamiz va birinchida chiqqanga kiramiz. Keyin Seek in knopkasi bosiladi. Xo'p, undan so'ng men AdSense'ga kiramiz va mayda payment degani bor. Ruschada platin informatsiya madur bo'ladi. Ebitdan verification check'ga kiramiz. Uji tasdiqlangan mana. Xo'p, bu kanal nima edi masalasi? Hozir menga yozibdilar, kanalim nima bo'ldi deb. O'zi pin kod hal qilishimiz kerak edi, lekin pin kod hal qilingan ekan. Xo'p, hozir bilamiz do'stlar. Ertaga bir til qiling, hal qilamiz degan ekanmi? 25-yanvar sanasida. Bu menimcha kecha pasport bilan hal qilib bermadimmi bu kanalda? Yodlashtimmikan? To'xtab turinglarchi. Xo'p, yordam kerak bo'lsa telefon qilaverasiz 99lik 791 32 32. Xo'p, tushunmadim. Bu boshqa kanalmi deyman? Xo'p, xo'p, xo'p. Hemen telefon kısa kuramız. Çünkü ayrımlarda 2'de 3'de kanal var da bizde. Bu neçinci kanal eken ozu bu? Bu 855 eken. Manımca 553. kanalda kuruş gereken. Çünkü kanallar sonu kub dostlar. Bitti adamda 2'de 3'de alıp kanal var. Şunu kısabı gibi ben uzmam adaşıp gitmem. Xo 553. kanal dostlar kuru yapsalar. Bizde hamkorlarda 1000'den aşı kanal var. 553 kan eken. Mana 553. Ha, har biri kamida 100 dollarlik kanalda. Oldim deganda 100 dollar, 200 dollar shunaqa kanallar. Xo'p, boyaga ish takrorlaymiz. AdSense degan bo'limga kiramiz va Sign knopkasi bosiladi, do'stlar. Keyin bu yerdan Platition Danning va Proverka knopkasi bosiladi. Xo'p, keyingi narsa bittan Atprovid ish o'ras, mana ma'lumotlar chiqdi. Atprovid qilinadi. Tamom, vassalom mana. Mana shunaqa qilib kimga pin kod kelmasa har 23 kunda qayta-qayta jo'natib tursangiz tezroq keladi. Yordam kerak bo'lsa telefon qilaverasiz. Salomat bo'ling.